Chiqilib azam bu narxini qimmatlatib to'ldirgandan undan to'xtab turgan ma'qul. To'xtab Mana shu turgan ma'qul. Obunachilarimiz foyda qilsa, keyin biz foyda qilamiz. To'g'ri gap. Xudo xohlasa, qo'ylarni olib keldik, to'ldi. Kimga nechta kerak bo'lsa, qo'yib. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azamjon, menga shu Boburjondan ko'proq qo'ylar kelyapti degan akalarimizga xudo xohlasa chiqarib turing degan akalarimizga mana akalar, xudo xohlasa, bu videomiz sal kechroq bo'lyapti. Yangi partiyamiz yetib kelgan akalar. Hafta kuniga bugun dushanba, 2025-yil 16 iyun. Xudo xohlasa, o, to'singlar, to'singlar, ketdi tomonga. Akalar, xudo xohlasa, 200 boshdan oshiqroq yangi partiya sovg'a yetib kelgan. Xudo xohlasa, nima deydi, videoni oxirigacha ko'rsangiz, hozir qo'raga kirib qamalgan videolarni hammasini, nima deydi, video qilib, обзор qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa, ertaga bemalol kelib, ko'rib, tanlab olsangiz bo'laveradi. Xudo xohlasa, o'sha gap. Boburjonni o'zlaridan chiroyli qilib narxlarini yoritib berishga harakat qilamiz. O'sha gap, sizlar videoni oxirigacha ko'ring. Qo'y o'tay, katta partiya yetib kelgan. Bu sal kechroq olyapmiz, обзор qilyapmiz. Mana qo'ylar, mana. Hammasi oriq, suyali, suyali katta partiya sovg'a yetib kelgan. Xudo xohlasa, o'zi Boburjon почти bir 20 kundan beri o'zlari yo'qib ketdilar. Chiroyli qilib o'zlarini ichlarini ham olishga harakat qilamiz. Sizlar o'sha gap, nima deydi, layklarni bosib, kommentariyada otangga rahmat deb tursangiz, xudo xohlasa, nima deydi, hammasini yoritib berishga harakat qilamiz. O'zlarini, u Boburjon o'zlari sekin harakat qilamiz akalar. Mana, inshaalloh. Sekin yash qo'ra ham oraylikcha bo'lmasam, sekin yash qo'rani ichida ham обзор qilishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa, o'sha gap, sizlar layklarni bosib, kommentariyada otangga rahmat deb tursangiz akalar, xudo xohlasa, ligindan. Va o'ta, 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 o'ta. Hay jonivorlar. Hay jonivorlar, mana akalar. Mana sog'liq akalar. Videoni o'chirib tursak, pauza qilib tursak, xudo xohlasa, sekin haqida ham video qilishga harakat qilamiz. Mana akalar, sog'liqlar, xudo xohlasa, legendarnisi katta katta suyaliklardan keyin, xudo xohlasa, o'sha gap. Videoni oxirigacha ko'ring, zo'rladi. To'sa, to'sa, o'sha, o'sha. To's, to's, ana shay chiqsin. Mana akalar, uni qarang, suyaliklar o'ta katta sog'liq ekan. Mashalloh. Hammamizga mana bunaqasidan ko'p ko'payib kelish nasib qilsin deganlar bittadan laykni bosib qo'ysin akalar, xudo xohlasa. Mana. Inshaalloh. Jonivorlar akalar, mana. Xudo xohlasa, layklarni bosib qo'llab-quvvatlab tursangiz zo'rlardi. Mana akalar, xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'rib turing, zo'rlardan. Qanday qo'ralarga baho beringlar. Qo'ralar to'la, hammasi, xudo xohlasa, Boburjondan nimaga o'zlari shuncha yo'qib ketdilar. O'sha hammasini ma'lumotlarni bilishga harakat qilaman. Menga juda ko'p telefon qilishdi. Boburjonning nomerini bering, bering. Men o'zim qo'yamoqchiman Boburjondan deganlar juda ko'p bo'ldi. Xudo xohlasa, chiroyli qilib yorib berishga harakat qilamiz. Iya, Boburjon, nimaga? Yaxshimi? Nima yo'qib ketdimi? Hurmatli obunachilar, Azamboy. Ho. Endi buni qurbonlik hayitga narxlar oshdi ozginada. Xo'p. Endi obunachilar hali diqqat bo'lib qolmasin dedimda, men ham narxni oshirib olmadimda. Jicha vaqtdan yutkazdim-ku, lekin atak narxini oshirganimiz yo'q inshaalloh. Narxi o'sha narx, xudo xohlasa. Duo qilib, gaziga bos Boburjon, otangga rahmat deb tursa, Zamboy, xudo xohlasa, ishni boshladik. Qo'ralarimiz ham ja hullab qoluvdi, Zamboy, to'ldirib mana. To'ldirib, xudo xohlasa. Yana hozir Zamboy 4 4ta yuzida to'la to'la qo'yamiz. Yana bor. Ha. Qarang, vaqtga qarang. Dushanba kuni 16 iyun, dushanba kuni 8:30 da birinchi partiya yetib keldi. Birinchi Obidjon. partiya emas, ikkita yuzida, xudo xohlasa. Necha kun bo'ldi chiqmay qo'yganingizga? 20 kuncha bo'ldi, yo'q. Ko'pchilik menga telefon qilishdi. Ishonavering, ana shu o'rtog'ingiz bo'ladi, shu nomerini bering, qo'y kelyaptimi? Ozgina ololmadik. Masalan, bu yerda qo'y bo'lmasa, azam bu qo'y yo'q deyish ham biz uchun qiyin. Qiyin, to'g'ri, to'g'ri. Yo'q, talab to'la. Necha bosh qo'y bor Boburjon hozir mana shu yerda turgani? Bu yerda bir 200tacha bor. 200 tacha mana shu yerda. Hamda ko'rsating. Mana shu yerda turgan og'ida ham ko'rsatamiz hozir, xudo xohlasa. Tomonni ham o'tkazib ko'rsatasiz. Ko'pchilik Boburjon menga telefon qilishdi, ana shu 27 27 olishmayapti degan ko'pchilik menga bir 10 15 telefon qilishdi. Nima sababdan, nima bo'ldi, o'sha bir ma'lumotni bering, o'sha Shu, qiziqqan obunachilarimizga ozgina endi. Azamboy, qo'ylar narxi oshib qoldi. Shuning uchun jicha to'xtaldi. To'xtalishlar bo'ldi. Xudo xohlasa, biz qo'ramizga narxini oshirib kirgizganimiz yo'q. Xudo xohlasa, o'sha narxlar. Ishlarni bitiramiz. Hali ham shu narx. O'sha narx. 600 ming so'm plyus minusda Plyus bo'laveradi. Minusda. Pastida ham, tepasida ham. Tepasi ham jicha picha oshadi. Jabr bizda haligi. Ot bilan tuya bo'lmaydi. Nimaga ag'ida qo'ylar kattaroq, yirikroq qo'ylar, azizam? Yirikroq qo'ylar. Buni qisqacha ma'lumot, azizam, ertalabda lokatsiyani olib kelishaversin. Nomerlarimiz ishlab turib. 27 27. 27 27 ga Telegramdan lokatsiya deyilsa, men lokatsiyani tashlab beraman. Kimga nechta kerak bo'lsa, kelib tanlab. Video hozir soat 9 da tushadi. Ertaga xudo xolasa. Yo, 24 soat telefon qilib ma'lumotlar olishaversin. Telefon qilib? Ertalabdan kelishaversin. Kelishaveradi. Qo'ylar to'la, bemalol. Ertaga yana Videoni keladi ham deyapsizmi hozir? tezlashtirib qo'yib berasiz. Ertaga 4 Yo'q, 4 qo'ylarni hozir tushirishni boshlaymiz. Bo'ldi, ikkitasida paparat kelib qoldi. Yana tushirib to'ldiramiz, xudo. Yana tushib Qo'rada to'ldirlar. To'la turadi, chipirrang bo'lib turadi. Xudo xolasa, yangilikni dodasi o'sha gap. Duo qilib, azami kommentariya gullatib bo'ldi. Bo'ldi. Xudo xolasa o'sha gap. Likelarni bosib, Likelarni otangga rahmat deb otangga turishsa, rahmat, xudo Boburjon, xolasa. Gaziga bos deb tursa bo'ldi. Qo'ylarni aylantirib videoga olasiz, Azamboy, videoni tez-tez tashlang. Bo'ldi gap, akalar, xudo xolasa o'sha gap. Likelarni bosib turing, qo'yda o'ta katta suyali suyaliklari yetib kelgan joyi, xudo xolasa, akalar, o'sha gap. Mo'ng qarang, mashalloh. Suyali suyali variantdan so'ragan akalarimiz, xudo xolasa yetib kelgan joyi mana. Hammasi bunday e'tibor bering, akalar, hamma juni tulagan, yiltir. Buni qarang, sori deydi-yu. Mashalloh. Xudo xolasa bunday qo'ralarga e'tibor bering. Hamma qo'ra to'la, xudo xolasa. O'sha gap, xudo xolasa likelarni bosib turing deydi, xudo xolasa, akalar, mo'ng qarang. Mashalloh. Boburjon, O, Azamboy. buni endi nima narxlarini yorib berishga harakat qilamiz. Bo'ldi, tamom. 2 million 600 ming so'mdan 2 million 800 minggacha bo'ladi, Azamboy. Kimga nechta kerak bo'lsa, ishlarni bitirib beramiz. Просто qo'ylar partiya partiya alohida. Alohida. Yiriklari bor, o'rtachalari bor. Haligi ajratib sartarafga qilinmaydi bizda. Xo'p. Narxi bilan. Narxi Hammasi, bilan. ha. Kelib tanlashadi. 2 million 700 dan deyishadi, 2 million 700 mingligini beramiz. 2 million 600 dan deysa, 2 million 600 mingligini. Ammo atak bir 15 ta 20 ta mayda qo'yim bor, 2 million 500 ming so'mdan. 2 million 5 maydalari bor. Ha, bor. Mana, xudo xolasa. Mayda bo'lib, mayda emas. Eng balanti mana qarang, suyagini qarang, akalar. Pilga o'xshab ketgan deydi. Xudo xolasa eng balanti nima deydi? Narxi shu qancha 2 million 600 dan tortib 2 qanchaga? million 600 mingdan 2 million 700 minggacha. 2 million 600 2 million 500 dan 2 million 700 minggacha ishlarni bitirib beramiz. Shu atrofda kelib tanlashaveradi. Bemalol. Bemalol. Narxini kelsa, mana qator mondaqa narx deyman, tanlab olishaveradi. Haligi sartarakka qilinmaydi. Sartarakka Narxi qilinmaydi. borini, Azamboy, balandroq pastroq keladi-yu. Hop. 2 million 700 minggacha chiqaramidim qo'ydi. Shunday, 2 million shunday. 700 bo'ldimi? Shunday. Qoyil deb yozib ketishsin bo'ldi. O'sha haligi qurbonlikdan oldingi narx. Narxi o'zgarilmaydi meni qo'ramda derdim-u, o'zgarilgan. Xudo xolasa o'sha gap o'zgarilmaydi, akalar. Bemalol gaziga Ertalabda bemalol kelavering. Boburjonni qo'rasi ko'p qo'y turmaydi, bilsangiz. Xudo xolasa sraz kelib sotiladi. Bu shu bugun yetib kelgan joyi, xudo xolasa ertaga kechga tugaydi bular ham. Xudo xolasa. Xolasa soni ko'p, tugab Soni ko'p. qo'yibmiz endi. Ishga Yana. kirishdik-ku. Yana bundan buyoqqa ishga kirishdi. Ag'i tomondan ham bir ko'rsataylik, Boburjon har tomondan tag'iladi ham. Bemalol aylantirib Sekin bir обзор qilsak, akalar, xudo xolasa, o'ng qarang. Mashalloh. Mana, akalar, xudo xolasa o'sha gap. Ertalab tozonda kelaverasizlar, bemalol. Nari qo'ralardan ham, qo'ralarda ham qo'y to'la, xudo xolasa. Ketdi, Boburjon, shu tomonni bir обзор qilaylikchi bo'lmasa. Bo'ldi gap. Xudo xolasa, akalar. O'sha gap, videoni oxirigacha ko'rib turing, xudo xolasa. Yangi partiya soluvlar. Mana. Xudo xolasa. Bittang kel. Mana, akalar. Mashalloh. Hamma qo'ram deydi, to'la, xudo xolasa. Mana ag'idan to'ldirib keldik. Yo, eshikni yo'q. Mana. Mashalloh. Qo'ylarda xudo xolasa hammasidan bor. Hamma variantidan bor. Hamma variantidan. So'ragan akalarimizga hamma variantdan bor. variantidan bor. Xudo xolasa bemalol kelib tanlaysini, hamma variantdan bor. Xudo xolasa. Bemalol tanlab olishaveradi. O'sha gap, ertalabdan kelib, ishlarni bitirib ketishaversa, ertalabdan gaziga bosinlar. Men o'zim qo'rada bo'laman. Donama dona kelishib olib ketaverasizlar. Bo'ldi. Xudo xolasa. Qo'ramga kirgan odamni hammani ishini bitiraman. Bemalol. Bemalol gaziga bos, like, kommentariyani ammo bomba qilib turinglar. Ishni boshi. Ishni Xudo boshi. xolasa, ishni boshi. Xudo xolasa gap yo'q, Boburjon. Xudo xolasa bugungi ma'lumotlar shu. Bugungi Sal ma'lumotlar kechroq shu, xudo ha. xolasa endi. Videoni oxirigacha ko'rgan barchaga rahmat. Buni videoyimizda xato kamchiliklaridan uzr so'raymiz. Uni kun kech Kech bo'lgani sababli kech uchun. bo'lgani sababli sal yaxshi olinmagan. Hop. Lekin atak meni qo'yimdi, razmerini bilishadi, sonini bilishdi-yu, kelishsin, ko'rishsin, olishsin. Kimga nechta kerak bo'lsa, bu videoyimiz sag'inganlar juda ko'p. Ko'p, Boburjon, ishonma, menga aytyapman, ko'pchilik telefon qilish deyapman. Ha, o'zimni rasmimni qo'yib, Azamboy, haligisiga ham Boburjon ishni boshladilar. Sonini aytasizmi? Ha, qisir sovliqlardan serab desangiz, o'zlari bilishadi. Bo'ldi, gap akalar, xudo xohlasa bugunga shular bo'lmasa. Bugunga shular. Bo'ldi, gap akalar, xudo Barcha barchaga xohlasa. rahmat, videoni oxirigacha ko'rgan, qo'llab-quvvatlayotganlardan Alloh rozi bo'lsin. Bo'ldi. Hammamizni qo'ramizda obunachilarimni qo'rasi ham azamay to'lib toshib, ag'im o'tib ketsin, ko'chalar ham qo'y bo'lib ketsin. Bo'ldi, gap yo'q, xudo xohlasa akalar, o'sha gap, laykni bosib turing. Bugunga shular. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Tamom.